Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tinglovchilari. Bugun sizlar bilan biz matn boshlang'ich sinf o'quvchilarini o'qish va yozishga o'rgatishda muhim vosita mavzusini o'tamiz. Mavzuni albatta reja bilan o'tamiz. Rejamiz birinchisi matnning boshlang'ich sinf o'quvchilarini o'qish va yozishga o'rgatishda muhim vosita ekanligi. Ikkinchisi, boshlang'ich sinf darsliklarida qo'llanadigan matnlarning o'ziga xos jihatlari va ahamiyati. Albatta, har bir mavzuga o'tishda tayanch so'zlarimiz bor. Bu yerda tayanch so'zlarimiz matn, boshlang'ich sinf o'quvchi, o'qish, yozish, o'rgatish, vosita, ko'nikma, tovush, so'z, gap, talaffuz, imlo, tushunish, mazmun, fikr, nutq, til, muloqot, ijod, mashq, diktant, ko'chirish, savol, javob, tarbiya, ta'lim, o'quv jarayoni, fikrlash hisoblanadi. Va biz mana shu jarayonda matn boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun o'qish va yozishga o'rgatishda muhim vosita ekanligi. Birinchi, matn nima va u qanday o'rgatiladi? Matn bu biror bir mavzuda bog'langan fikrlarning istiqbollari bo'lib, o'quvchilarning o'qish va fikrlash, tushunish va yozish malakalarini shakllantirishda asosiy o'quv materiallar hisoblanadi. Boshlang'ich sinflarda matnlar o'qish darslarida o'qitiladi, yozuv va savod o'rgatish darslarida tahlil qilinadi, nutq va fikrlashni o'stirishda vosita bo'lib xizmat qiladi. Ikkinchi, matnning asosiy o'quv vazifalari. Bunga vazifa izoh kiradi. Bu o'qishda o'rgatish, ya'ni izoh, matn orqali tovush, bo'g'in, so'z va gaplarni o'qish mashq qilinadi. Vazifada tushunishga o'rgatish, izohi esa matn mazmuni ustida savol-javob orqali fikr yuritish o'rgatiladi. Yozishga o'rgatishda esa izoh, matn asosida diktant, ko'chirish, mustaqil yozuv ishlari tashkil qilinadi. Fikrlashni rivojlantirishda esa izoh, matndagi g'oyani tushunish, sabab oqibatlarni ajratish orqali mantiqiy fikrlash o'rgatiladi. Estetik tarbiya bu badiiy matnlar orqali bolalarda go'zallik, vatanparvarlik hissi shakllanadi. Xo'p, uchinchi, boshlang'ich sinfda matn bilan ishlash bosqichlari. Ular quyidagilar: matnni ovoz chiqarib o'qish, talaffuz, ohang ustida ishlash, matnni tahlil qilish, savollarga javob berish, asosiy fikrni aniqlash, so'z va iboralarni izohlash, lug'at boyligini oshirish, matnga sarlavha qo'yish, mavzu tushunish va umumlashtirish, matn asosida yozish ishlari, diktant, ko'chirma, bayon, mustaqil yozuv, ijodiy ishlanmalar, matnni davom ettirish, boshqa yakun yozish kerak. Xo'p, to'rtinchi misol, boshlang'ich sinf o'quvchi uchun matn ustida ishlash. Matn: bahor keldi, daraxtlar gulladi, qushlar sayraydi, bolalar hovlida o'ynashmoqda. Mashqlar: matnni o'qing, talaffuzini to'g'rilang. Bunda savol, masalan, matn nimani tasvirlayapti? Sarlavha qo'ying. Matnda bahor, bolalar hovlisi va boshqa mavzular qo'yish mumkin. Matn asosida ikkita gap tuzing deyilyapti. Bunda matnga o'xshash matn yozing yoki davom ettiring. Matnning boshlang'ich sinf o'quvchilarini o'qish va yozishga o'rgatishda muhim vosita ekanligi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun matn bu nafaqat so'zlar to'plami, balki tilni o'rgatish, o'qish va yozish ko'nikmalarini shakllantirishda eng muhim vosita hisoblanadi. Nega matn muhim? Matn bu o'qishni o'rgatishda matn yordamida o'quvchilar tovushlar, bo'g'inlar, so'zlar va gaplarni to'g'ri o'qishni mashq qiladi. Ular matnni o'qish orqali talaffuz va ohangni egallaydi. Yozishni o'rgatishda bunda matnni o'rgatish orqali o'quvchilar to'g'ri yozishni, so'zlarning to'g'ri tartibini va imlo qoidalarini o'zlashtiradi. Diktantlar, ko'chirish va mustaqil yozuv ishlarida matn asosiy manba bo'lib xizmat qiladi. Tushunishni rivojlantirishda esa matn mazmunini tushunish, asosiy fikrni ajratish, savol-javob orqali mantiqiy fikrlarni, ko'nikmalarni shakllanadi. Nutq va fikrlarni rivojlantirishda esa matn yordamida o'quvchilar o'z fikrlarini to'g'ri ifodalashni, so'z boyligini oshirishni, muloqot ko'nikmalarini rivojlantiradi. Ijodiy ko'nikmalarni shakllantirishda esa matnga oid yozma ishlanmalar, matnni davom ettirish, boshqa ijodiy vazifalar orqali o'quvchilarning tasavvur va ijodiy fikrlarini qobiliyatini o'stiradi. Boshlang'ich sinf darsliklarida qo'llanadigan matnlarning o'ziga xos jihatlarini va ahamiyati. Birinchi, matnlarning o'ziga xos jihatlari: a. soddaligi va tushunarli bo'lishi.
Boshlang'ich sinf darsliklaridagi matnlar oddiy, oson tushunadigan so'zlardan tashkil topadi. Ular bolalarning yoshiga mos, sodda va aniq ifodalanadi. Xo'p, 2b qisqa va lo'nda bo'lishi. Matnlar ko'pincha qisqa va mavzuga oid bo'ladi. Bu o'quvchilarga matn mazmunini tezroq tushunishga yordam beradi. Til va uslub jihatdan moslashganligi. Matnlar bolalarning til darajasi mos keladi. O'qishga o'rgatish va yozishni rivojlantirish uchun ma'lum mo'ljallangan, uslubi didaktik, ba'zida badiiy shaklda bo'lishi mumkin. Rasm va illyustratsiyalar bilan boyitilishi. Ko'pincha matnlar rasm, chizma yoki grafika bilan to'ldiriladi. Bu esa mazmunni yaxshiroq tushunishga yordam beradi. O'quv faoliyatiga yo'naltirilganligi. Matnlar o'quvchilarni savol-javob, ko'chirish, yozma mashqlar va ijodiy ishlar uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Matnning ahamiyati. Matn bu o'qish va yozish ko'nikmalarini shakllantirish. Boshlang'ich sinf matnlar o'quvchilarga tovushlarni, so'zlarni, gaplarni to'g'ri o'qish va yozishni o'rgatishda muhim vosita hisoblanadi. Til boyligini oshirishda esa soddalashtirilgan, lekin turli mavzularga oid matnlar orqali o'quvchilar so'z boyligi kengaytiriladi. Tushunish va fikrlashni rivojlantirishda matnlar yordamida bolalar mavzuni anglash, asosiy fikrlarni topish, savol-javob shaklida fikrlash ko'nikmalari rivojlantiriladi. Nutq madaniyati va muloqot ko'nikmalarini oshirishda matnlar o'quvchilarga to'g'ri va aniq ifoda etish, fikr almashishga o'rgatadi. Estetik va axloqiy tarbiyaga berishda badiiy matnlar yordamida bolalarga go'zallik, do'stlik, vatanparvarlik kabi qadriyatlar shakllanadi. Biz shu joyda mavzumizni tugallaymiz va keyingi darsda sizlar bilan uchrashamiz. Mavzuni yaxshilab o'rganib kelasizlar. Sog' bo'linglar. Yana ko'rishguncha.